Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Video sizga yoqadigan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum qadrli Futbol Time kanalining aziz va qadr baland obunachilari. An'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Har doimgidek ko'plab muxlislarimiz o'zlarining javoblarini izohlarda yozib qoldirishmoqda. Ammo siz obunachilarimiz orasida birinchilardan bo'lib Sherzodbek Karimov ismli obunachimiz futbolchini topib g'olib bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Gonsalo Iguain edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. G'olibimizni esa yana bir bor chin yurakdan g'olblik bilan tabriklaymiz. Futbolchini top loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi Barcelona jamoasi afsonasi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va bizning loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Bu yerga kelish mening taqdirim. Rafael Varan. Manchester United klubi futbolchisi Rafael Varan o'z kelajagi haqida fikr bildirdi. U shunday dedi: "Mening bu yerga kelishim taqdirdan deb o'ylayman. MU doimo men uchun boy tarixga ega ajoyib klub bo'lib kelgan. Men avvaldan bu klubni kuzatib kelardim. Hozir ham MU ishtirokidagi Yevropa Chempionlar Ligasi hamda APLdagi fantastik o'yinlar xodimda turibdi. Biz qatnashayotgan turnirlar ham aynan o'sha davr davomi bo'lishi lozim. Klub uchun hamma narsaga tayyor turish kerak." Roma hujumchisi uchun kurash boshlandi. Roma futbolchisining bozori qaynaydi. Roma yozgi transferlar vaqtida o'z tarbiyalanuvchisi Nikola Zanolani ushlab qola olmasligi aytilmoqda. 22 yoshli hujumkor futbolchining xaridorlari tobora ko'payib bormoqda. Ma'lumotlarga qaraganda Zanolani Bavariya, Tottenham, Milan kabi klublar o'z tarkibida ko'rmoqchi. Biroq mutaxassislar universal o'yinchi uchun kurashda Juventus, Liverpool va Atletico'ning imkoniyatlarini yuqori baholamoqda. Aslida Rim klubi rahbariyati anchadan beri futbolchi bilan amaldagi shartnomani uzaytirishga harakat qilib kelmoqda. Nikola Zanolaning o'zi bu borada shoshilmaslikni ma'qul topgan. Uning amaldagi shartnomasi 2024-yilning yoziga qadar davom etadi. Nikola joriy mavsumda barcha turnirlarda 28 marotaba maydonga tushib, o'z hisobiga 4 ta gol va 5 ta golli pas yozdirib qo'ydi. Transfermarkt portali o'yinchini 33 million yevroga baholagan bo'lsa-da, Roma 40 million yevrodan kamiga uni qo'yib yubormaslikka aytilmoqda. Ana xolos, Mourinho fikridan qaytgani yo'q. Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho talabiga ko'ra yozgi transferlar vaqtida olinadigan yangi futbolchilar ro'yxatini tuzib chiqmoqda. Portugaliyalik mutaxassis Sport Direct'da Tiago Pintodan Arsenaldan Granit Xhakani olib kelishni talab qilmoqda. Mourinho Romaga kelgandan beri 2 marotaba shvetsiyalik futbolchini transfer qilishga harakat qildi. Biroq bu urinishlar samara bergani yo'q va 29 yoshli yarim himoyachi hamon kanoniklar safida to'p tepmoqda. Shunga qaramay rimliklar bosh murabbiy fikridan qaytgani yo'q va yozda Xhaka transferi bo'yicha 3-chi urinishni amalga oshirishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Granit Xhaka o'tgan yil yozda Arsenal bilan kelishuvni 2024-yilning yarmigacha uzaytirdi. Transfer portali yarim himoyachini 20 million yevroga baholamoqda. Rim klubi mutasaddilari mavsum yakunlanishi bilan bu o'yinchi uchun londonliklarga 18 million yevro taklif qilishni rejalashtirgan. Mourinho Tottenhamda o'yinchi olmoqchi. Jose Mourinho Rimda ko'rmoqchi bo'layotgan futbolchilar ro'yxatiga Tottenham yarim himoyachisi Pierre-Emil Højbjerg ham qo'shildi. Bu haqda Italiyaning Il Romanista nashri xabar tarqatdi. 26 yoshli futbolchi London klubiga jamoani Jose Mourinho boshqargan davrda olib kelgan. 2020-yilning avgustida Tottenham daniyalik futbolchi uchun Southamptonga qariyb 17 million yevro to'lagan. Pierre-Emil Højbjerg Angliya Premier Ligasiga o'tgunga qadar Bundesligada Augsburg, Schalke va Bavariya klublari sharafini himoya qilgan. Tajribali yarim himoyachi joriy mavsumda barcha turnirlarda 33 marotaba maydonga tushib, o'z hisobiga 3 ta gol va golli pas yozdirib qo'ydi. Bugungi kunda Tottenham futbolchisi 40 million yevroga baholanyapti. Faravon o'zini yomon his qildi. Roma hujumkor futbolchisi Stefan El Sharavi Sassuologa qarshi uchrashuvni nega o'tkazib yuborgani ma'lum bo'ldi. Vossi Glarazo It saytining xabar berishicha 29 yoshli hujumkor futbolchi chap oyoq mushaklarida og'riq his qilgani bois o'yin qaydnomasiga kiritilmagan. Roma klubi tibbiyot xodimlari endi Stefanni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazadi va shundan so'ng davolanish muddati aniqlanadi. El Sharavi joriy mavsumda barcha turnirlarda 25 marotaba maydonga tushib, raqiblar darvozasini 6 marotaba ishg'ol qildi va bitta golli pas uzatdi.
Manchester United yangi hujumchi sotib olishi kerak. Ular Holland'ni qo'lga kiritishlari mumkinmi? Edinson Cavani yozda ketish ehtimoli borligi sababli qizil iblislar faol ravishda munosib o'rinbosar izlashi kerak. Manchester United bosh murabbiyi Ralf Rangnick Yevropaning eng yirik klublari Erling Holland uchun transfer kurashida ishtirok etayotgani sababli yozda klubga yangi hujumchi kerakligi haqida ochiq gapirdi. Qizil iblislar Norvegiyalik hujumchiga anchadan beri qiziqib kelishgan, lekin ular haqiqatan ham uni qo'lga kiritishga qodirmi? Rangnick bu haqda nima deydi? Ko'rinib turibdiki, United'ga hujumchi kerak. Edinsonning shartnomasi yozda tugaydi va klubga markaziy hujumchi kerak. O'ylaymanki, bu haqda hamma biladi. Cristiano Ronaldo shubhasiz Old Traffordda birinchi raqamli hujumchi hisoblanadi. Edinson Cavani ham vaqti-vaqti bilan nemis va undan oldingi Ole Gunnar Solskjaer tomonidan maydonga tushirilgan. Biroq ikkalasining ham karyeralari yakunlanib bormoqda. Cavani'ning shartnomasi 2022-yilning yozida tugaydi. Ronaldo'ning Old Traffordagi shartnomasi 2024-yilgacha mo'ljallangan. U yana 1 yilga uzaytirilishi mumkin, ammo u yaqinda 37 yoshga to'lganini hisobga olsak, bu uzoq muddatli yechim emas. Ayni paytda Antonio Martial Sevilla'da ijarada va u 2022-23 yilgi mavsumda asosiy jamoaning bir qismi bo'ladimi yoki yo'qmi noma'lumligicha qolmoqda. Mason Greenwood hozirda United tomonidan jazolangan. Angliya terma jamoasi a'zosi Marcus Rashford hujumchi roli uchun variant. Garchi u asosan qanot hujum sifatida ishlatilgan va hujumning chap tomoni uning uchun eng yaxshi o'ynaydigan pozitsiya hisoblanadi. United so'nggi paytlarda har bir gol uchun kurashmoqda. Yomon o'yin tufayli Angliya kubogidan chiqib ketishdi. Shuningdek, Premier Ligadagi Burnley'ga qarshi bahsda ochko yo'qotdi. Qizil iblislar ligada bu mavsum jami 37 ta gol urgan. Ko'rinib turibdiki, yozda bir nechta klublar Holandni qo'lga kiritishga harakat qilib ko'radi. Jumladan United, City, Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Liverpool, Bavariya va PSG. Holandning keyingi klubi uchun nimani afzal ko'rishi noma'lum. Shuningdek, Dortmundda qolish imkoniyatini saqlab qolmoqda va Norvegiyalik buni rad etmadi. 14 yanvar kuni 21 yoshli futbolchi yozda nima qilishni rejalashtirayotgani haqida qaror qabul qilishi uchun Dortmund tomonidan bosim o'tkazilayotganini aytdi. Shu bilan birga Holandning shartnomasi 2024-yilda tugaydi, ammo uni 2022-yilda o'z safiga qo'shib olmoqchi bo'lgan jamoalar 75 million yevro to'lasa bo'ldi. Manchester United muxbiri Charlotte Dunker bu vaziyat haqida to'xtalib o'tdi. Holand uzoq vaqtdan beri Manchester United'ning radarida bo'lgan o'yinchi va 2019-yilning yanvar oyida transfer oynasa, u jamoada bo'lishi mumkinligi haqida mishmishlar bo'lgandi, ammo agent talablari tufayli kelishuv amalga oshmay qoldi. Rangnick aytgandek, United'da bu yozda hujumchi olishni xohlaydi va ularning orzulari ro'yxatida qoladi. Biroq hujumchiga Real va Manchester City kabi klublar qiziqish bildirayotganligi sababli uning Old Traffordga o'tishi dargumon. Holand bir necha bor kuboklar yutib olishni istashini aytdi va hozirda United buning uchun ishonch tanloviga o'xshamaydi. Shu sababdan Manchester City eng yaxshi variant bo'lardi. Bundan tashqari United va Holandning agenti Mino Raiola o'rtasida ham muammolar bor. Shomurodov: gol urmasang Yevropaga yo'l qayda. Shomurodov o'zbek futbolchilarini Yevropada kutyapti. Mashhur UEFA.com sayti O'zbekiston milliy terma jamoasi va Roma hujumchisi Eldor Shomurodov haqida intervyu shaklida katta maqola e'lon qildi. O'zbekiston muxlislar e'tiboriga ushbu materialning ikkinchi qismini havola etamiz. Birinchi qism: Shomurodovning asosiy kuchi nimada? O'zbekistonda qahramonga aylangansiz, terma jamoa sardorisiz. Hali yosh bo'lishingizga qaramay, bunday yuksak mavqeda ekaningiz sizga nimani anglatadi? Men uchun buning ahamiyati katta, so'zlar bilan izohlash qiyin. Terma jamoa sardorligi va asosiy futbolchisi bo'lish darajasiga bu qadar erta erishaman deb o'ylamagandim. Hozir bizda avlodlar almashinuv ketyapti, yosh o'yinchilar kelyapti va men yoshi kattaroq o'yinchi sifatida ularga o'rnak bo'lishim kerak va bu men uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Yurtingiz siz uchun qanchalar muhim? Uyda ko'p bo'lasizmi? Men vatanimni juda yaxshi ko'raman. Men uchun yurtim ham, O'zbekiston milliy terma jamoasi ham juda muhim. Terma jamoaga chaqirishganda kelaman, ta'til vaqtida ham yurtimga boraman. Qolgan payt kelish uchun vaqt kamlik qiladi. O'zbekistonni sog'inaman, ota-onamni ham. Siz Ilyos Zaytullayevdan keyin A seriyada o'ynagan ikkinchi o'zbekistonliksiz. Bundan faxrlanasizmi? Albatta faxrlanaman. Men uchun juda yoqimli, lekin bizda bu darajada o'ynay oladigan futbolchilar ko'p va men ularning shu yerda to'p surishini juda istayman. Yevropada o'zbek futbolchilari ko'proq o'ynash tarafdoriman. Bu yerda futbol boshqacha, tezlik ham, o'sish uchun imkoniyating keng. Yevropada qancha ko'p o'yinchimiz bo'lsa, terma jamoaga shuncha yaxshi. Italiyaga kelgunga qadar Rostovda o'ynagansiz. O'zbekistondan keyingi faoliyatingiz haqida gapirib bering. Birinchi yil unchalik yaxshi kelmadi, moslash davri bo'ldi. Ko'nikishga harakat qildim. U yerdagi futbol umuman boshqacha, ya'ni Yevropanikiga yaqin edi. Bosh murabbiy Valeriy Karpin zo'r qo'llab-quvvatlardi. O'zimga ishonchni uyg'otdi va shundan keyin hammasi yaxshi o'xshay boshladi. Rostovda o'zingizni ko'rsatdingiz va sizga Genova e'tibor qaratdi. Navbatdagi mamlakatga kelish qanday bo'ldi?
Rostovdagi oxirgi mavsumni yaxshi darajada o'tkazdim. Keyin yarim yil yomon o'ynadim. Bunga o'ziga xos sabablar bor, lekin baribir Yevropada o'ynash istagim bor edi. Oson bo'lmadi. Gol urmasang Yevropaga yo'l qayda. Lekin Genoa menga ishondi va buning uchun klubga katta rahmat aytaman. Ular meni Rostovdan transfer qildi. Bu azali orzu Yevropada top tepish uchun birinchi qadam bo'lgani uchun Genoa klubiga o'tishga rozi bo'ldim. Men uchun top klubda emas, tarkibga kirishga kuchim yetadigan jamoada boshlash muhim edi. Birinchi yil og'ir kechdi. Rossiya va O'zbekistonda mentalitet o'xshash, Yevropada esa umuman boshqa. Shuning uchun dastlabki 2-3 oyda oson bo'lmadi va keyinchalik ko'nikib ketdim. Hozir bu yerning odamlari qanday o'ylashini yaxshi tushunaman. Madaniyatlar nimasi bilan farq qilishini aytib bera olasizmi? Bu yerda siz uchun nimalar yangilik bo'ldi? Rossiya va O'zbekistonda hamma 7 kun uzluksiz ishlaydi. Bu yerda shanba va yakshanba kunlari hech narsa ishlamaydi. Hamma dam oladi. Madaniyat va turmush tarzi tamomila boshqacha, til boshqa, odamlarning dunyoqarashi farq qiladi, deydi Shomurodov.